ues terma jamoasi darvozaboni uen hennesi 2022 yilgi jahon chempionati qizil kartochkaa olgan birinchi o'yinchi shvetsariya terma jamoasi futbolchisi shakiri to'rtta jahon chempionatida qatnashgan ikkinchi shvetsriyalk futbolchiga aylandi iki ming o'n ikki va 2022 ming yigirma ikkichi qatnashib kelmoqda braziliya jahon chempionatining guruh bosqichida mag'lubiyat seriyasini o'n oltiga yetkazdi va bu mutloq rekord hisoblanadi Ener valensiya janubiy amerika davlatlari safida jahon chempionatida ketma ket o'z terma jamoasi uchun oltita gol urgan yagona futbolchiga aylandi videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying chunki u yangiliklarni o'tqazib yubormadi